Nimaga telefoningizni ko'tarmaysiz? Shuncha telefon qildim. Ishdaman. Telefon mashinada qolgan, yonimda emas. Bir og'iz telefon ham qilib qo'ymaysiz a? Xavotir oldim. Sen ertalab uxlaysan-ku. Обед gacha uxlasang. Bo'pti, kofe olib keldim sizga. Как раз qornim och edi. Ovqat olib kelmadingmi? Yo'q, ovqat yo'q. Yaxshi. Qo'lingni ber. Nimaga yana? Ovqat olib kelmagan bo'lsang, seni yeyman. Jinniroqmisiz? Voy, Qoching, voy. Qayoqqa qochasan, bu yoqqa? Qoching, hamma qarab turibdi. To'xta. Voy, qo'yib yuboring. Ushlab oldimmi? Tushiring, jinnimisiz, tushiring. Adam, adam, adam. Ertaga kelar ekanlar. Havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez. Gidilmez.